Ma'lum ki, hozirgi kunda respublika miqyosida, shu jumladan Toshkent viloyati hududida ham xavfsiz hudud profilaktik tadbiri amalga oshirilmoqda. Bu ishda ichki ishlar organlarining barcha sohaviy xizmatlari, xususan yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari ham faol ishtirok etishmoqda. Joylarda shu maqsadda reyd tadbirlar o'tkazib kelinyapti. Zangiota tumanida o'tkazilayotgan ana shunday tadbir davomida navbatchilik qismiga yo'l transport hodisasi haqidagi xabar kelib tushdi. Xodimlar zudlik bilan voqea joyiga yetib borishdi. Joriy yil 18 noyabr kuni Zangiota tumanida olib borayotgan reydlar davomida navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, tumanning ichki yo'llarida yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi aytib o'tildi. Voqea joyiga kelib o'rganilganda, ikkita Matiz va bitta Spark rusumli transport vositalari yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi aniqlandi. Matiz va Spark rusumli transport vositalari o'z yo'nalishida kelayotgan vaqtida qarama-qarshi yo'nalishdan 01 va 637 QA davlat raqam belgili Matiz rusumli transport vositasi kelib, ushbu ikki transport vositasining yo'nalishiga chiqib ketadi va ikkalasi bilan yo'l transport hodisasi sodir etadi. Dastlabki surishtiruvlarga ko'ra, inspektor tomonidan haydovchini o'rganilganda, ya'ni haydovchini oldin spirtli ichimlik iste'mol qilganligi va o'zini ushlolmasligi, umuman o'zini tutolmayotganligi ko'rishimiz mumkin. Bunday holatda tegishli tartibda yo'l transport hodisasi rasmiylashtirilib, Zangiota tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi tomonidan surishtiruv ishlari amalga oshiriladi. Mastlik ixtiyoriy telbalikdir degan edi buyuk allomalardan biri. Qancha obro', qancha e'tiborga molik bo'lmang, ana shu ixtiyoriy telbalik ko'chasiga kirsangiz, topganlaringizning barchasi havoga uchib ketadi. Ana shundan, ana shunday sharmandagarchilikdan Xudoning o'zi asrasin. Bu haydovchining kulguli ayni chog'da ayanchli holatiga qarab turib, shu fikrlar ko'nglingizdan o'tishi tabiiy. Uning bu gunohining qasri bir o'ziga ursa-ku mayliga, ammo bu e'tiborsizlik, mas'uliyatsizlik boshqa begunoh odamlarga ham jabr yetkazsa, uni qanday izohlash mumkin? Uyat va afsus deyishdan boshqa izoh ortiqcha de go'yo. Ammo jamoatchilik, mahalla ko'y qolaversa, ushbu haydovchining oila a'zolari, farzandlari bu illatga qanday munosabat bildirar ekan? Mana shunisi eng muhimi. Shuni rulga mast holda o'tirayotganlar unutishmasin.